Hoş nimada o'ylaysiz? Aynan mana bu telefon kamerası mana bu kamerani o'rnini bosa oladimi? Keling, demak bu galgi videomizda aynan mana shunga javob beramiz. Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan yana Ma'rifat YouTube kanalida ko'rishganimdan juda ham xursandman. Demak, bu galgi videomizda sizlar bilan aynan professional kameralarni telefonlar o'rnini bosa oladimi degan savolga javob berishga harakat qilamiz. Buning uchun videoda asosan ikki xil mavzuda gapirishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni kamerada siz nima olasiz? Bittasi rasm, ikkinchisi video. Birinchi o'rinda demak rasm. Agarda sizning asosiy maqsadingiz rasm tushirish bo'ladigan bo'lsa, kamera o'rniga telefon qanchalik muhim? Bunda ham turli xil kategoriyalar mavjud. Masalan, aytaylik, siz o'zi nima uchun rasm tushirmoqchisiz? Siz shunchaki doimiy anaqa Instagramga selfie olib qo'yib yoki bo'lmasam Facebookga shunchaki biror joyga rasm qo'yish uchun foydalanadigan bo'lsangiz, ochiq aytsak, sizga telefon kamerasi yetarli. Ko'pgina telefon kameralari hozirgi vaqtda juda ham yaxshi filtr qilib beradi. Mana bunaqa professional kameralar qilib bera olmaydigan ko'pgina turli xil filtrlarni aynan telefon orqali qilishingiz mumkin bo'ladi. Shu sababli ham agarda sizni nima deydi, maqsadingiz jiddiy bo'lmasa, telefon kamerasi rasm uchun bu yomon emas. Endi aytaylik, agar siz professional darajadagi rasmlar tushirmoqchisiz, to'ylar rasmi yoki aytaylik shunga yaxshi o'xshash tug'ilgan kun yoki qanaqadir muhim yoki bo'lmasa o'zingizni rasm tushirish uchun hobbilaringiz bor bo'lsa, bunaqa vaziyatda ochig'i baribir kamerada rasmga tushirishni maslahat beraman. Sababi aytaylik, 1000 dollar hozirgi vaqtda telefonlar yoki 1.5 ming dollargacha telefonlar mavjud. iPhone eng so'nggi rusumlari yo'lmasa Samsung Galaxy'ning eng so'nggi rusumlaridagi telefonlar 1100-1200 dollardan arzon emas. Aynan ular ham kameradagi rasmni tushira oladimi degan savolni berishadi. To'g'risini aytsam, unaqa emas. Albatta, agarda siz rasmni shunchaki birdaniga tushirib, birdaniga natijasini ko'rmoqchi bo'lsangiz, telefonlar juda yaxshi. Ya'ni siz shunchaki rasm tushirasiz, uni hech qanaqa nima deydi, Photoshopda ishlamasdan bemalol yaxshi ko'rinishda telefon orqali rasmga olishingiz mumkin bo'ladi. Ammo kamerada olsangiz, kamerada RAW format degani bor. Ana shu RAW formatda olasiz, bu kamerada aytaylik 10 megabaytdan 50 megabaytgacha bo'lgan bir dona rasmingiz shunaqa hajmda ega bo'ladi. Hamda siz uni turli xil Photoshopda o'tirib olib Photoshop qilishingiz mumkin, ya'ni editing qilishingiz mumkin bo'ladi. Ranglarni o'zgartirishingiz ham turli xil o'zgartirish imkoniyatingiz mavjud bo'ladi. Ammo bunda shunchaki o'zini tushirib olib hech qanaqa edit qilmasangiz, Photoshopda rasm juda ham xunuk ko'rinadi. Telefondagi rasm chiroyliroq ko'rinadi. Lekin Photoshopga edit qilmoqchi bo'lsangiz, telefondagi rasmdan ko'ra mana bunaqa kameradagi rasmlaringizda siz bemalol juda ham yaxshi natijalarni qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Mana men sizga hozir ba'zi rasmlarni keltiraman. Mana bu oddiy anaqa stolda tushirilgan rasm, bu anaqayda tushirilgan, telefonda tushirilgan. Mana bunisi esa kamerada tushirilgan. Endi mana bu selfie esa telefonda tushirilgan, bunisi kamerada. Ikkalasida ham hech qanaqa filtr ishlatilganim yo'q. Ya'ni ko'rdingiz, prema telefondan shunaqa chiqdi. Endi qaysi telefonda deydigan bo'lsak, mana bu iPhone XS telefonda olganman. Agarda sizni iPhone 13 telefoningiz bo'lsa, bundan sal yaxshiroq tushirishi mumkin. Lekin baribir ko'rib turganingizdek, kimga nima, qanday yoqishi. Lekin aytaylik, agarda siz mana bunda shunchaki hech qanaqa edit qilmasdan olgan variantimda shunaqa chiqqan kamerada. Agar tabiatni rasmga tushiradigan bo'lsak, telefondan ko'ra kamera juda ham yaxshi tushiradi. Uni keyinchalik Photoshopda ishlasangiz, kameraniki o'ta chiroyli chiqadi. Shu sababli, demak, agarda sizning maqsadingiz rasmga tushirish bo'ladigan bo'lsa, siz shunchaki o'zingizni qiziqishingiz uchun rasm tushiradigan bo'lsangiz, telefon sizga yetarli. Lekin professional yondashmoqchi bo'lsangiz, albatta sizga kamera kerak bo'ladi. Endi undan keyingisi, ikkinchi variant bu video. Ko'pchilik aytadi, men vlog yuritmoqchiman. Misol uchun YouTube'da yoki biror bor mana shunaqa videolarimni qo'ymoqchiman. Qaysidan boshlasam bo'ladi deyshadi. Albatta, bu yerda mana aynan mana shu kanalni boshdagi videolar, boshdagi ko'pgina videolar aynan mana shu iPhone XS telefonda tushirilgan. Ko'pgina videolar shunda. Keyinchalik albatta mana bunaqa hozirgi tushirayotgan video bu kamera videosi. Ochiqni aytganda, balki telefonda siz uncha farqlamassiz, lekin aynan o'zim juda ham yaxshi sezaman, kamerada olingan videolar juda ham yaxshi sifatli chiqadi. Aytaylik, aynan mana shu iPhone XS telefonimda men bemalol 4K da olishim mumkin, 60 FPS gacha. Ammo mana bu turgan
nimada kamerada bu professional kamera bo'lsa ham bunda full HD ya'ni 1080 da olaman ya'ni 4K emas lekin shunda ham 1080 turgan mana shu kameraning videosi mana bu 4K dan ko'ra kuchliroq ya'ni yaxshiroq chiroyliroq chiqadi o'zimda edit qilayotganimda ya'ni montaj qilayotganimda bu juda ham yaxshi seziladi. Ya'ni siz birinchi narsani tanlab oling. Siz agarda professional yondoshmoqchisiz, demak video uchun ham baribir kamera yaxshiroq. Lekin sizning ishingiz, siz agarda ko'proq ko'chada yuradigan bo'lsangiz, vlog bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bir joyda turmaysiz, ko'chada qanaqadir ko'rsatib boshqa qiladigan bo'lsangiz, albatta telefon sizga ma'qulroq kelishi mumkin, chunki bu juda ham yengil, portable deydi, ya'ni ko'tarib yurishingiz uchun oson bo'ladi. Lekin albatta kamera biroz noqulayroq, ammo xohlaysizmi yo'qmi, kamerada videolarning kachvasi sifati juda ham nisbatan yuqori chiqadi. Lekin eng asosiy e'tibor berish kerak bo'lgan narsa shundaki, men birinchi marta mana bu iPhone XS ni olgan vaqtimda 2018-yilda buning narxi 1000 dollar edi. 1000 dollarda men sotib olganman aynan mana shu telefonni. Mana bu professional kamerani esa 700 dollarga olganman. Tasavvur qilyapsizmi? Aslida bu professional kamera telefondan ko'ra arzonroq yuradi. Lekin ko'pchilik aytadi, men 1000 dollarga telefon olaman, ham telefon qilib ishlataman, ham video uchun ishlataman deyishadi. Ochiq aytadigan bo'lsam, agarda siz video yo rasm uchun biror nima olmoqchi bo'lib turgan bo'lsangiz, qo'lingizda telefon bor, ya'ni ishlatishingiz uchun telefon bor, ishlatishingiz uchun telefon shart bo'lmasa, undan ko'ra telefonni pulidan arzonroqqa tushadigan 600-700 dollarga mana shunaqa biror kamera olsangiz ham bo'ladi. Albatta kameralarning qimmatlari ham juda ham ko'p. 2000 dollar, 3000 dollar, 4000 dollar. Lekin siz boshlang'ich biror video yoki blogingga yoki shunaqaga kirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, qo'lingizda ishlatib turish uchun telefoningiz bo'lsa, hamda ortiqcha yana pulingiz bo'ladigan bo'lsa, kamerani o'zini ola qoling. Shunchaki 1000 dollar yoki 1200 dollar sarflab iPhone'ni eng so'nggi versiyasini olib, shu bilan ham telefon ham kamera sifatida foydalanaman deganingizdan ko'ra 600-700 dollarga biror professional kamera topib, aynan o'sha kamera bilan videoga olib, boshqa vaqtda telefoningizni o'sha o'zingizda bor telefonni ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni aytib o'tadigan bo'lsam, sizga professional kamera oddiyroq bo'lsa ham nisbatan arzonroq tushadi. Hamda arzonroq shu bilan birga sizga sifatliroq videolarni, sifatliroq rasmlarni chiqazib beradi. Xo'sh, videomizga yoqdimi? O'ylaymanki, aynan mana shu videomiz orqali sizga kerakli ma'lumotni berib o'tdik. Videomizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib o'tmang, hamda kanalimizga a'zo bo'ling. Hozircha esa keyingi videolarimizni ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.